Assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar, hurmatli gitaraning ashaddiy muxlislari. Bugun sizlar bilan navbatdagi darsimizda ko'rishib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Hurmatli gitaraning qiziquvchilari, o'tgan darsimizda sizlarga berilgan uyga vazifani hozir takrorlab yodimizga tushirib olamiz. Sol minor, do minor hamda re minor akkordlarimizni o'ng qo'limizda usul bilan chalish va barmoqlarimiz yordamida ketma-ketlikda chirtib chalish bilan yakunlagan edik. Hozir ushbu mashqimizni bir yodimizga olamiz. Demak, birinchisi o'ng qo'limiz yordamida simlarimizni chirtib chalish ketma-ketlikda. Ushbu mashqimiz yodingizga tushdi degan umiddaman. Navbatdagi mashqimiz o'ng qo'limizda usul bilan chalish edi. Ushbu mashqlarni asta-sekinlik bilan qo'lingizni moslashtirib borib, o'zingizning imkoniyat darajangizda uyda mustaqil mashq qilasiz deb uyga vazifa berilgan edi. Azizlar, bugungi darsimizda siz bilan yangi akkordlar va o'ng qo'limizdagi mashqlarni ko'zdan kechirib o'rganib boramiz. Bugungi navbatdagi yangi akkordimiz re minor akkordimiz. Sodda akkordlarimizdan biri hisoblanadi. Chap qo'limizda birinchi barmog'imiz birinchi ladda birinchi simimizda joylashgan. Ko'rib turganingiz. Ikkinchi barmog'imiz ikkinchi ladda uchinchi simga joylashgan. Va uchinchi barmog'imiz uchinchi ladda ikkinchi simga joylashgan. Va bizda 4-chi simimiz ochiq re notasiga sozlangan. Ushbu 4-chi sim bilan qo'shib chalinadi. Re minor akkordimiz. Ko'rib turganingizdek, endi re major akkordini o'rganamiz. Bu juda ham oson. Demak, barmoqlarimiz mana bunday holatda joylashgan bo'ladi. Demak, birinchi barmog'imiz ikkinchi lat uchinchi simga joylashmoqda. Ikkinchi barmog'imiz esa ikkinchi lat birinchi simga joylashmoqda. Ya'ni ustma ust joylashyapti. Birinchi barmog'imiz 3-chi simga, 2-chi lat 3-chi simga, 2-chi barmog'imiz esa 2-chi lat 1-chi simga va 3-chi barmog'imiz 3-chi lat 2-chi simga. Demak, bizda re major akkordimiz. Demak, o'ng qo'limizda re minor akkordimizni chertib chalamiz. Thank you.
o'tgan darsimizda aytib o'tganimizdek, ushbu mashqni asta-sekinlik bilan bajarasiz. Ana endi re major akordimizni chalamiz. Endigi navbatda ikki akordimizni, ya'ni re minor va re major akordimizni orasi uzilmagan holda bir-biriga ulab ijro qilamiz. Hurmatli kuzatuvchilar, ushbu mashqni uyda o'zingiz mustaqil ravishda darsimizni o'tkazib yubormasdan diqqatlik bilan kuzatib, barmoqlar joylashuvini diqqat bilan e'tibor bering. Birinchi o'rinda simlardagi sado jarangdorligiga va musiqa asbobingizni sozligiga e'tibor bering. Ko'rib turganingizdek, barmoqlarimiz bir-biriga xalaqit qilmayapti. Xuddi shu tariqa ushbu akordlarni o'ng qo'limizda usul bilan chalamiz. Hurmatli kuzatuvchilar, bundan tashqari o'tgan darsimizda biz sizlar bilan barcha akordlarni ko'zdan kechirib chiqqan edik. Bugungi darsimizda o'ng qo'limizda usullarimizni yana ham murakkablashtirib boramiz. Demak, o'ng qo'limizda e'tibor bering, asta-sekinlik bilan chalaman. Ya'ni o'tgan usulimizga qaraganda bu ancha murakkabroq hisoblanadi va sizdan texnika talab qiladi. Demak, sekinroq ko'rsatib o'taman. Pastga, yuqoriga va tirnoqlarimiz yordamida, tirnoqlarimizning ustki qismi yordamida simlarda ishqalanish kuchi bilan, ya'ni mana bunaqa chirsillagan ovoz chiqish kerak. Demak, barmoqlarimizni baravar tepadan pastga qarab urganimizda chirsillagan, bo'g'ilgan ovoz chiqishi kerak sado. Ya'ni mana. Pastga urib, simlarimizni bo'g'ib chirsillagandan so'ng ikki marotaba yuqoriga barmog'imiz yordamida ko'tarmoqdamiz. Va yana o'ng qo'limiz yordamida simlar bo'g'ilyapti. Demak, asta imkon qadar sekinroq tushuntirishga harakat qilaman. E'tibor beramiz. Pastga, yuqoriga simlar bo'g'ilyapti. İki marotaba yuqoriga. Ushbu shtriximizdan so'ng e'tibor bering. İki marotaba yuqoriga chirtilgandan so'ng, ya'ni urilgandan so'ng yana simlarimiz tirnoqlar orqali bo'g'ilyapti va yuqoriga shtrix ko'tarilyapti.
pastga yuqoriga tırnoqlar yordamida bog'layapti. 2 marotaba yuqoriga va yana tırnoqlar yordamida bog'ib yana yuqoriga. Pastga yuqoriga bog'ilmoqda va yana yuqoriga 2 marotaba yana bog'layapti yuqoriga. İmkon qadar sekinroq tushuntirishga harakat qilaman. Tezroq o'rganib olishingiz uchun. Demak, pastga yuqoriga 2 marotaba yuqoriga va yana bo'g'ilib yuqoriga ko'tarilyapti. Ushbu mashqimizni siz xohlagan akkordingiz ustida ishlashingiz mumkin. Misol tariqasida mi minorda ham. Yoki la minorda. Ushbu mashqimizni balkim bir necha akkordlar yordamida ham, ya'ni akkordlar aylanmasini tuzib olib, o'zingiz mustaqil ravishda ishlashingiz mumkin. Misol tariqasida hozir sizlarga qisqacha qilib tushuntirib beraman. Ya'ni mi minor, la minor, si minor akkordlarini yordamida ushbu mashqimizni ko'rsataman. Hurmatli o'quvchilar, demak, sizlarga maslahat berib o'taman. Imkon qadar barmoqlaringizni chap qo'lingizdagi bosiladigan akkordlarimizni me'yorini bilib olsangiz, qo'lingiz kechroq toliqadi, ya'ni barmoqlaringiz simlarni bosib, og'rishi imkon qadar tez o'tib ketadi. Shuning uchun imkon qadar barmoqlar bosayotgan simning me'yorini, ya'ni bosimni o'zingizga moslab olsangiz, tezroq o'rganib olasiz. O'ng qo'limizda imkon qadar simlarimizni imkon qadar jarangli chiqishi uchun asta-sekinlik bilan ushbu mashqimizni takrorlang va tirnoqlar bilan bog'layotgan jarayoniga ham alohida e'tibor bering. Aynan menikiga o'xshash bo'lib gitaradan o'zgacha bir bo'g'ilgan, chirsillagan ovoz chiqmoqda. Yaxshilab e'tibor bering. Aynan ushbu ritmimiz bizning baraban musiqa asbobimizdan olingan bo'lib, ushbu ritmlar, ya'ni ushbu usullarimiz barabanga xos, ya'ni ko'rib turganingizdek, barabanda ishlatiladigan musiqiy usulni bizning quloqimizda jaranglab eslatib o'tmoqda. Hurmatli kuzatuvchilar, yana bir maslahatim bor. Imkon qadar akustik gitara chalganingizda o'ng qo'lingizdagi tirnoqlaringiz juda ham uzun bo'lmasligiga e'tibor bering. Agar siz klassik gitarani ijro qilganingizda unda tavsiya qilar edim. Albatta, tirnoqlar yordamida nylon gitaramiz, ya'ni klassik gitaramizni imkon qadar chalish osonroq bo'ladi. Lekin ushbu akustik gitaramizda
o'ng qo'limizda tirnog'imiz agar o'sgan, yana juda ham me'yordan tashqari o'sgan bo'lsa, ushbu berayotgan usullarimizda tırnoqlaringizga shikast yetishi mumkin yoki bo'lmasam ushbu mashqlarimizni bajarishda sizga noqulaylik tug'dirishi mumkin. Shuning uchun imkon qadar barchasi me'yorda bo'lishini sizdan talab qilib qolaman. Va yana bir narsa, imkon qadar e'tibor berasiz baraban qismimizda gitaramizning, ya'ni ushbu korpusining aynan ushbu akustik ovoz sado chiqadigan qismida, qorinchasida o'ng qo'lingiz harakatlanishini nazorat qiling. Aynan bu gitaraning yuqori qismida emas yoki pastki qismida emas, aynan ushbu akustik qorinchaning o'rtasida o'ng qo'limiz harakatlanishini nazorat qiling. Ana shunda barcha siz, ya'ni berayotgan o'ng qo'lingizdagi berayotgan usulingizdagi barcha sado gitaraning ushbu, ya'ni korpus qismida ichida sado aylanib, aynan mana shu qorinchadan tashqariga yaqqolgina jaranglab eshitiladi. Tırnoqlar bilan pastga bo'g'layotganda e'tibor bering. Aynan bunday emas, balki pastga zarb bilan berilyapti. Imkon qadar o'ng qo'limizdagi usulimizning o'rtasida hech qanday to'xtalishlar bo'lmasligini nazorat qiling. Imkon qadar buning uchun sekin astalik bilan ushbu mashqimizni bajarasiz va asta sekinlik bilan har bir harakatimizni, usullarimizni bir-biriga ketma-ketlikda to'xtamasdan bir-biriga uzviy bog'lashga harakat qiling. Ya'ni imkon qadar siz boshidan o'rganayotganingizda ushbu mashqimiz ozroq qiyin tuyulishi mumkin sizlar uchun. Shuning uchun asta-sekinlik bilan ushbu mashqimizni takrorlashga harakat qiling. Pastga, yuqoriga. Yuqoriga. Marotaba yuqoriga, yana tirnoqlar yordamida urilyapti va yana yuqoriga. Ushbu holat, ushbu mashqimiz orasi uzilmagan holda doimiy takrorlanib boryapti va bizda ushbu usulimiz, ritmimiz hosil bo'lmoqda. Hurmatli kuzatuvchilar, gitaraning ashaddiy ixlosmandlari, sizlarni tanishtirib o'tmoqchiman. Aynan musiqiy moslamamiz gitara uchun ishlab chiqarilgan. Ushbu moslama yordamida biz yana ham imkoniyatimizni kengroq ko'rsatib, ochib berishimiz mumkin. Misol tariqasida kichkinagina gitarada musiqa chalib sizlarga ko'rsatib beraman. Marhamat. Misol tariqasida
ko'rib turganingizdek, hurmatli kuzatuvchilar, ushbu moslamamiz qisqa muddatda, ya'ni 30 soniyani ichida siz chalgan narsani yozib olish imkoniyati mavjud. Ushbu moslama yordamida siz o'zingiz uyda qo'shimcha jurnavoz sifatida sizga yordam beradi. O'zingiz ustingizda mustaqil ishlasangiz bo'ladi. Ya'ni sizga qo'shimcha yana bir sozanda yordam berayotgandek yoningizda jurnavoz bo'lib turadi. Ushbu moslama yordamida siz barcha imkoniyatlaringizdan foydalanishingiz mumkin. Buning o'zining aynan maxsus effektlari mavjud bo'lib, sizning imkoniyatingizni yanada yoritib beradi. Hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli o'quvchilar, bugun sizlarga beradigan uyga vazifamni qisqacha ko'rsatib o'taman. Diqqat bilan e'tibor qilasiz. Ya'ni o'ng qo'limizda bugungi o'rgangan usulimizni asta-sekinlik bilan ko'rsatib beraman, yana takrorlab va siz ushbu mashqni uyda o'zingiz mustaqil bajarasiz. Sekinroq ko'rsataman, e'tibor berasiz. Pastga, yuqoriga tirnoqlar yordamida urilmoqda va yana 2 marotaba yuqoriga va yana tirnoqlar yordamida bo'g'ilib, yana yuqoriga shtrix urilmoqda. Ushbu mashqimizni imkon qadar sekinroq chalishga harakat qilasiz. Aynan sol minor akordida yoki la minor akordida bo'lishi shart emas. Siz o'zingiz bilgan o'tgan darslarimizda o'rgangan akkordlarimizdan bemalol foydalanib, ushbu usulimizni o'z ustingizda mashq qilishingiz albatta mumkin. Aynan qaysidir akkord ustida bo'lishi shart emas. Ya'ni sizga qulay bo'lgan, xohlagan akkordingiz ustida. Misol uchun sizga mi minor akkordi qulay bo'lishi mumkin va la minor akkordi. Yoki bo'lmasa re minor va sol minor. Hurmatli o'quvchilar, hurmatli teletomoshabinlar, shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan keyingi darsimizda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling.